mavzuni boshlashimiz mumkin. Qanaqadir savollar bo'lsa, marhamat, mavzu o'tib bo'lgandan keyin umumiy berasizlar, to есть men javob berib o'tib ketaman. Asosiy gaplashadigan mavzuyimiz to есть boss haqida bo'ladi, ya'ni muhim boss va qanaqa uni aniqlash. Asosiy to есть mavzuni 3D Mass Education, ya'ni Open Education, ochiq darslikni yoritishimiz mumkin. Aynan bu mavzu Sage serveridan olingan muhim mavzulardan bittasi va sizlar uchun ham aktual deb o'ylayman. Demak, boshlashimiz mumkin. Xo'p. Biz bilgan, to есть oddiy struktura tuzilishi va trend davomiyligi, aynan bo'z ketma-ketligi, aynan maksimum buy trendlar buzilishi yoki minimum sell trendlardagi bo'zlar ketma-ketligini kuzatishimiz mumkin. Ya'ni bilamiz, buy trend, ya'ni ketma-ketligi asosan bo'z holati bilan bo'ladi. O'sha biz bilgan maksimum buzilishi, minimum buzilishi chok deyiladi. O'sha bu detski uravel. To есть ya'ni disk uravel degani nima? Bu уже siyqasi chiqib ketgan YouTube platformalarda bo'z chok temasi, там FVG, imbalans, там ano BPR, shunga o'xshagan temalarni уже siyqasi chiqib ketgan. Biz asosiy fokusimiz tashqi strukturaga e'tibor qaratishimiz kerak da. To'g'ri. Lekin ichkida ochayotganda ko'plab muammoga duch keladi. Daje o'rgatayotgan odamni ham asosiy muammosi ichki, to есть bo'lsa qidirish i bitimni konfirm bilan ochish. Aynan undagi muammoni sizlar bilmaysizlar, no, lekin sizga o'rgatayotgan narsa wow ko'rinishi mumkin. Ya'ni ko'zingizga shunaqa ko'rinadi. U sizlarga tashqi tarafdan tushuntirib beradi, no, lekin ichki tarafini tushuntirib bermaydi, chunki o'zi ham bilmaydi. Asosiy treyderlarni, to есть muammosi alpha time frame'ni zelka ochish i confirm bilan ochish, ya'ni tasdiq bilan ochish. So'ng bitimni foydada yopish. Ularni ham asosiy muammosi katta time frame'ni, to есть mana bo'ss olsa, da zo'r ishlab beradi, no, lekin mana bu stop loss qo'ysa, prime kelajakda bu narsa to есть yechilib ketishi mumkin. Bu oddiy liquid bo'lishi mumkin. Ya'ni swing liquid bo'lishi mumkin. Demak, buni boshlang'ich darslarimizda ham ushbu struktura, ya'ni boss, chok, chok boss o'z bitta narsa, chok change of character deyishadi. Umumiy hisobda boss deyishinglar mumkin, u nomini terminlarni aralashtirib qarsha qilish shart emas. Umumiy hisobda boss bo'ldi. Chok, mok, tam, tok kerak emas. Nafa narsalar iskasha qovuradi. Umumiy hisobda bozor o'zgarishi ham bo'z, struktura, to есть trend davom etishi degan o'sha bo'z bo'l. Demak, bular haqida ya'ni to'liq gaplashgan edik, lekin bo'zlar sanoqsizlik juda ham ko'p va biz uchun qaysi biri aktual va muhim ekanligiga ko'pchilikning boshi qotishi aniq. Ya'ni ichki time frame'ga o'tganda, ya'ni muhim bosslarni aniqlab o'tganda, to есть muammolarga duch keladi. Bu tabiiy holat. Nima uchun? Chunki fraktal, to есть indikatorini yoqsak, juda ham ko'p, ya'ni xayli yoki minimumlarni belgilab beradi va hokazo. Trading Mass Education ushbu mavzuni to'liq yoritib berishga harakat qilamiz. Ya'ni umumiy Trading Mass Education jamoasi, to есть mentorlari sizlarga ushbu mavzuni to'liq yoritib berish harakatini qiladi. Aynan ushbu mavzuda keling pastdagi, ya'ni grafik misollarga nazar solamiz. Bu haqida tushuntirib o'tdim. Ya'ni biz biladigan shu oddiy bo'z, ya'ni high, low i tak dalay. Buni mandan ham yaxshi o'zingiz bilasiz. Chuqurlashishim shart emas. Agarda kimdir chuqurlashmoqchi bo'lsa, marhamat YouTube'dagi to есть Smart Money, ya'ni Open Education tekin darsliklarimizni, to есть boshlang'ich birinchi, to есть mavzudan boshlab ko'rib chiqishingiz mumkin. Xo'p, demak, barcha bilgan va juda ham sodda bo'lgan strukturani bilish aniq. Sababi hamma yerda ushbu bosslar ketma-ketligi siyqasi chiqib ketganiga aminmiz. Eslatma, ya'ni
kuchsiz maksimum yoki minimumlar buzilishi, ya'ni bu eslatma tarzida hozir eslatib o'tib ketaman. Bosslar holatlari, ya'ni trend davomiyligini, to есть bildiradi va biz uchun muhim hisoblangan aynan shu yerda sababi biz ushbu boss ichida, ya'ni kichik oynada, ya'ni low time frame da bitimlarimizni qidirishimiz mumkin. Albatta biz poi zonasida bo'lsak va biz bitimni amalga oshirish uchun boss holatlarini kutamiz. Vaholanki ko'pchilikning asosiy muammolaridan biri bu M1, M3, M5 ya'ni time frame, ya'ni vaqt oynasida bitimlarga kirishi. Ammo bitimlarni zararda yopishi stop loss, ya'ni nazarda tutilyapti. Ko'pchilikning tushunarsiz holatlarga yoki boss holatini noto'g'ri aniqlaganiga shubha ketishi aniq. Keling yana ham ushbu mavzuni to'liqroq yoritishga kirishamiz. Tashqi, ya'ni struktura bu umumiy, ya'ni low time frame uchmagan holatda o'sha sizlar bilgan oddiy boss holatlari, ya'ni ketma-ketligi trend buyda, ya'ni maksimumli kuchsiz, minimumli kuchli, kuchsiz joyi yorib o'tgandan keyin, to есть trend davomiyligi, buni hamma biladi. Ichki time frame, to есть asosiy bossdan oldin bo'ladigan, to есть bizani bitimlarimiz daily FVG, ya'ni fair value gap'ga yoki BC, ya'ni buy side in balance, sell side in finishing'ga, ya'ni narx kirib keldi. Ushbu narx kirib kelishida aynan bizani bitimlarimiz amalga oshishi mumkin. Birinchi target ushbu, ya'ni buy side liquid yoki boss holatigacha, ikkinchi target high time frame, ya'ni katta time frame'da qanaqadir boy zonasigacha ushlaymiz. Demak, ichki, ya'ni kichik time frame'ga nazar soladigan bo'lsak, bizda shubha ketadi, ya'ni qaysi biri biz uchun boss, ya'ni aktual boss. Bizi bu yerda bir nechta sell'ga va buy'ga asoslanib topishimiz mumkin. Ya'ni boss holatlarini aniqlaydigan bo'lsak, masalan, bitta boss holati umumiy boss 2, 3, 4 umumiy kontekst, ya'ni buzilishi va 5, 6, 7, 8, 9 deyarli 10 yoki 9 ta bosslarni ko'rishimiz mumkin. Qaysi biri confirm, ya'ni bu yerda masalan deylik, bu yerda ko'pchilikning zelkasi bo'lishi mumkin. Nimaga? Chunki bu yerda FVG bo'ladi, bu yerda shu zonadan narx reaksiya olayotganda, to есть boss holatda keltirib chiqadi va bitimni amalga oshiradi. Vaholanki stop loss ushbu minimum yoki bu minimumga qo'yiladi. Nimaga? Chunki bular liquidity yetganda bo'ladi. Alpha time frame, ya'ni low time frame. Bu fake holatlari juda ham katta, ya'ni ko'pchilikning muammosi low time frame'ni bitimga kirish va boss holatini ham to'g'ri aniqlash. Ushbu holatda ham ko'rasizlar, to есть juda ham faktorlar ko'p. Short term, ya'ni qisqa muddat uchun bitimli bo'lishi mumkin. Qisqa muddat uchun narx yurishi mumkin. Nimaga? Chunki bu yerda qanaqadir poi zonadan reaksiya olishi mumkin. Farqi yo'q, deylik, sponsor candle bo'lsin, xoh rejection block bo'lsin, xoh manipulation block bo'lsin va hokazo. Faqatgina faktor qachonki biz shu kichik time frame'ga kirganda umumiy kontekst, ya'ni ichki kontekstini aniqlaganmiz. Demak, shunga to'xtalib o'tamiz. Demak, hamma uchun tushunarsiz holat ushbu, ya'ni bosslar ketma-ketligi, ya'ni poi zonamizga kirib kelgandan keyin deylik FVG yoki bo'lmasa ushbu FVG yoki BC yoki bo'lmasa BPR zonaga kirib kelgandan keyin bitimlarni amalga oshirish, ya'ni trend bo'ylab savdo bitimlarini amalga oshirish yoki ko'pchilik uchun hozirgi kunda aktual bo'lgan o'sha sessiyalar bir-birini yechib qo'yish, lekin bu absolyutni 100% ishlaydi deb bilmayman. Da, 1,5-2 yil oldin zo'r ishlaydi. Ushbu sessiyalar bir-birini yechib qo'yishi. Aynan ushbu ya'ni bitimlarni ham qidirayotganda ko'plab muammoga duch keladi. Aynan reversal holatlarida demoqchiman yoki continuation holatlarida. Demak, tashqi struktura. Shuningdek, boss davom etishidagi narx test holatiga o'tganidan so'ng bizning poi H1, M30, M15,
ya'ni vaqt oynasiga narx keldi va ushbu holatda biz avtomatik ravishda kichik oyna, ya'ni low time frame ga o'tamiz. Misol tariqasida diqqatingizni grafikning o'ng tarafiga qaratishingiz mumkin. Aynan ushbu holatga. Grafik misol maksimumlarning ko'pligi sababli biz aniqlay olmasligimiz tabiiy hol. Deyarli bizda jami 7 ta bosslar, ya'ni 7 ta deyilgan, bu yerda sanab chiqqanimizda 9 ta chiqdi. 7 ta boss holatlari va ushbu misol deyarli ember time frame'da ko'p uchratishimiz va aynan bizning tahlilimiz ko'pincha foydamizga emas, aksincha zararimizga ishlashi aniq. Narx liquid yechdi yoki model chizdi deb o'ylaysiz. Natijada muhim liquid emas, qayta liquid yechilishini kuzatishimiz mumkin. Asosiy omillar va muhim faktorlarning ya'ni boss haqida mavzu ketdi. To jest faktor bu boss, bilasizlar. M1'da emas, M3, M5'da olgan yana ham afzal deyilmoqda. Yana ham logikaga to'g'ri kelishi va tasdiq nisbati baland bo'lishiga amin ila bitimlarni amalga oshirishingiz aniq. Demak, ushbu holatga yana bir oydinlik kiritishimiz uchun pastdagi grafik misollarga diqqatimizni qaratamiz. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman, ya'ni ember time frame'da bu fake holatlari juda ham ko'p bo'ladi, sababi short term, ya'ni qisqa muddat narx yuradi. Chunki biz M3 yoki M5 time frame'ga o'tadigan bo'lsak, u yerda muhim zona bo'lishi mumkin, ya'ni ichki poy zona. Demak, pastdagi ya'ni grafik misollariga diqqatimizni qaratadigan bo'lsak, umumiy hisobda nima bo'ldi? Deylik, H1 yoki M30, M15, ya'ni birinchi ko'p chap tarafdagi ya'ni grafik misoliga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, deylik, bu H1 time frame yoki M30 time frame. Biz L2, ya'ni low time frame, M3, M5 time frame'ga o'tdik. Ya'ni o'ng tarafga endi diqqatingizni qaratinglar. Demak, bizda umumiy, to jest context, to jest sell side yoki bo'lmasam order flow port i tak dalye. Biz o'sha poy zonaga tushdik, ya'ni deylik, ushbu maksimumni chizdik va biz ushbu poy zonadamiz. Poy zonaga kelganimizda birinchi bitim, bilasizlar, bu yerda bo'lsan keyin hammada shu bitim bo'ladi. Ketdi ushbu birinchi manipulyatsionniy zona. Sababi bu yerda o'sha FVG, BC yoki order flow sponsor candle hisobiga bitim ochasiz yoki buy to sell. Umumiy kontekst, to jest M3 time frame'da, to jest da sweep bor, sell side yechildi deb o'ylashingiz mumkin. Narx o'zini-o'zi yechdi degani bu sell side yechildi degani emas. Umumiy hisobda bu yerda compression yotadi. Bu demak, shu narsani qaytib, ya'ni resweep holati vujudga keladi. Hech qachon shoshilmang, ya'ni ushbu holatda bitim ochishga. Xo'p, ichkida, ya'ni fake holatlari bor. Biz uchun hozir fake bu. Biz model haqida gaplashganimizda yana ham to'liqroq yoritamiz. Men boshlanish, ya'ni logikasini sekvensiyalik bilan tushuntirib o'tib ketmoqdaman. Ya'ni bittada nagruzka qilmaslik uchun. Umumiy, ya'ni context, to jest sweep holatda bizda hech qanaqa bir poy zona yo'q. Biz uchun ya'ni faktorlar bor. Qaysi biri, ya'ni fake mi yoki real, ya'ni haqiqatan bo'lsa holatlari bo'ladimi yoki yo'qmi? Biz endi bilishimiz kerak bo'lgan narsa bu o'sha confirm boss, sweep boss. Demak, bularga to'xtalib o'tamiz. Muhim vaqt, ya'ni faktorlar va tasdiq. Asosiy tanlashimiz va savdo strategiyamizga moslashtirishimiz lozim bo'lgan vaqt oynasi time frame, ya'ni timing deyishimiz mumkin, juda ham muhim rol o'ynashi va ushbu poylar ichidagi bitimlarni amalga oshirishda bizga muhim bo'lgan boss holatlarini esa fake misolida ko'rishingiz mumkin. Aynan bu fake deb hozir biz o'ylayapmiz va faktor sifatida inobatga olamiz. Chunki M3 yoki M5 time frame'da, M3 time frame'da biz bu to jest bossga kiradi. Chiqadi, ya'ni tashqida umumiy M5.
Demek timing bu işe yaklaşırken bu şey toktalı bu tüketi ama yani timing olsa bu ne miydi? Timing bu şey kill zone dediğimizde yok ki UTT dediğimizde umumi nispeti kill zone bu. Dolayısıyla aynen nar o şey timing içindeki yani kill zone'larını vücutuna kilitiren. Bunu silver bullet'te yani, misal kubu alışmamız mümkün. Biz işliyorken timing yani o şey kill zone yani UTT değil. UTT bu optimal thread time. Kim için? Kim uchundur ya'ni tushunarsiz bo'layotgan bo'lsa. Demak, OTT haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Ya'ni umumiy OTT'lar aniqlab olishimiz mumkin. Ya'ni moslashtirishimiz mumkin savdo strategiyamizga. Savdo strategiyasida bilasizlar, Aziyada ma'lumot savdo qilmayman. Kimdirlar savdo qilishi mumkin ya'ni bilmadim masalan men uchun juda ham kuzatadigan ya'ni sessiya bu Aziz va Frank aynan shu ikkita sessiya men kuzatadigan ya'ni sessiyalardan biri umumiy hisobda ikkita sessiya hop bu tushunarli deb o'ylayman ya'ni timing bo'yicha savdo strategiyasi bu haqida yoritib o'tganmiz. Biz boss deb bilgan narx yurishi aslida qisqa muddat uchun ya'ni long yoki short narx yurishi mumkin. Bu haqida ham aytib o'tdim, ya'ni short term yoki long term bo'lishi mumkin. Va bu holatlarga tushmaslik uchun bizga asos bo'la oladigan kichik vaqt oynasi, ya'ni time frame'da umumiy ichki fake bosslar va biz uchun uncha muhim bo'lmagan bosslarni ko'rishimiz mumkin. Ushbu holat nima uchun M3 M5? Ya'ni time frame'da bo'ssi kutishimiz kerak. Statistik, ya'ni statistikaga qaraydigan bo'lsak, umumiy, ya'ni statistika bizda oldinda M1'de masalan boss bo'lsa, prem foydaga olib chiqardi. Umumiy sessiyalar yechilishi bo'lsin yoki bo'lmasam qaysidir payset yoki poizonasi geçen borsam. Yani oldun zor işlerdi bunun için. Oxirgi yani abiyom, tois bozorda kapital oshgan sari, tois kapitalimni obrot oshgan sari, abiyom yani talab va taklif nisbati, tois kichik time frame'de o'sha, yani abiyom kattalashadi. Fake holatlari emas, umumiy nisbati bu talab va taklifga bog'lanadi. Aynan ushbu mavzu. Eğer çukur kirişe deyem Abiyon bu bilesle toştu Abiyon borcaydı bozor hiç kana kadar likviti hiç şey yok sok görmüydü yok ki bunu sen boss yem sok görmüydü. Bunu normal kabul kılışımız gerek. Demi biz bozor algoritmi yani o zehirgenle sezamız. Döyüz. Senaryo bu içi yapılaşa deyem bu şey. Ve modelim uzgarış mümkün. Va uzun ishlab o'tgan, to'g'risi oxirgi 1 yil ichidagi aktual bo'lgan modellarimdan bittasini berishim mumkin aynan sizlarga. Ushbu mavzuda. Demak, statistik jihatdan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, deyarli so'nggi 1,5 yillikdagi asosiy stop losslarga, ya'ni sababchi bo'layotgan bo'lsa holatlari va bir nechta faktor ichki strukturada borligini ko'rishimiz. Shuningdek, Forex sferasida aniq ushbu vaziyatlarga duch kelishingiz mumkin. Agarda gap M3 yoki M5 haqida ketar ekan, ya'ni time frame haqida ketar ekan, ichki narx yurishidan biz uchun tashqi faktorlar juda ham muhim. Asosiy sabablardan bittasi bu ichki talab va taklif obyomlar bizni manipulyatsiya holatlariga tushirishi mumkin. Va siz scalper, ya'ni trader bo'lsangiz, ushbu time frame ya'ni bitimlar ochishingiz logikaga to'g'ri keladi, ammo biz daily trader ya'ni kun ichida savdo qilganimiz sababli ushbu faktorlarni hozirgi kunda inobatga va modellar jamlanmasiga qo'shmayman. Shaxsan o'zim. Keling grafikdan misollarni ko'rib chiqamiz. Model va ichki struktura buzilish aynan bos haqida modellar haqida 2024 yil bo'yicha gaplashadigan bo'lsak,
yoki bo'lmasam 2023 asosiy foydali savdo, ya'ni foydaga olib chiqqan savdo bitimlari va natijaga erishtirgan, to есть modellardan biri bu ushbu model hisoblanadi. Ushbu holatni tahlil qiling. Diqqatimizni tortadigan bir narsa bu minimumdagi bozor buzilish va tahlilimiz nisbatan to'g'ri bo'lishi mumkin agarda umumiy kontekst ushbu holatni tasdiqlay olsa. Demak, biz boy zonadamiz va bizga tasdiq ko'proq sell trendda davom etishini bildirmoqda va bitimni ochishga ushbu holatda shoshilmang. Sababi biz sell deb bilgan zonamiz aslida buy uchun tasdiq va manipulyatsiya zonasida kirib qo'yishimiz aniq. Shuningdek, diqqatingizni keyingi trafikka qarating. Demak, o'zi sizlar bu narsani yechishingiz kerak edi. Biz hozir qatga ketamiz. Xo'p, agar o'zim tarafdan aytadigan bo'lsak, bizda ko'pchilikning xatosi o'sha M1 yoki order flow'ni hisobga olgan holda, bitimga kirishi, ya'ni bu holatda M1 time frame. Umumiy sweep bu shunchaki oson, ya'ni sell side sweep holatda biz uchun ya'ni faktor bo'lishi kerak. Umumiy, ya'ni faktorlar bo'lishi kerak. Bitim ochishimiz uchun, ya'ni bu holatda vujudga kelishi uchun. Demak, confirm va boss ya'ni confirm boss va sweep boss haqida bilib olishimiz muhim bo'lgan va muhim qismiga yetib keldik. Boss holatlarini aniqlashimizdan avval confirm boss va sweep bosslarni o'rganib chiqishimiz kerak. Kimlar uchundir bu yengil bo'lishi mumkin. Aynan confirm boss va sweep boss. Shaxsan o'zim tajribadan kelib chiqqan holda ushbu modellarni, to есть vujudga keltirganman. Ya'ni confirm boss bilan sweep boss o'zi bu nima? Kelinglar shu haqida umumiy gaplashib chiqamiz. Confirm boss umumiy maksimum high va ichki bozor buzilish umumiy kontekstni tasdiqlamaydi. Ya'ni trend o'zgarishi va hokazo. Biz uchun muhim bo'lgan confirm boss aslida tasdiq, ya'ni trend o'zgarishi yoki davom etishi, ya'ni reversal yoki continuation. Umumiy kontekstni hisobga oling, ya'ni katta time frame'dagi kontekstni ham hisobga oling deyman. Faqatgina bu kichkina time frame'dagi faktorga ishonib qolmang. Bu haqida ya'ni misollar ham keltirib o'tib ketaman. Bizning asosiy tasdiqlarimiz kichik oyna, ya'ni low time frame'larda ushbu confirmni topib va market bilan bitimga kirish yoki test holatlarida. Xo'p, market bilan bitimga kirishni ko'pchilik biladi, ya'ni сразу boss bo'lgandan keyin primoy market bilan, ya'ni bittada bitimga kirish. Test holati bu o'sha boss bo'lgandan keyin FOB'ga yoki BC yoki breaker block, order block, sponsor candle shunga o'xshagan zonalarni yaratgandan so'ng test holatiga o'tganda, ya'ni bitimga kirish. Demak, sweep boss umumiy maksimum yoki minimum ko'rinishda bo'lsa, aslida biz uchun ichki asoslarda biri bu sweep boss hisoblanadi. Pastki liquidity yechilishi ko'rinishida ham bo'lishi mumkin. Ba'zan bug'uni bilan ham yechilishi mumkin. Ya'ni aktual bo'lgan mavzulardan bittasini yoritib o'tib ketmoqdaman. Aynan order flow bilan ichida yoritib o'tib ketilgan. Bu haqida alohida mavzu qilib chiqamiz. Ya'ni to'liqroq yoritib chiqamiz. Va ushbu holatlarda yangi treyderlarning stop losslari muhim bo'lmagan maksimum yoki minimumlarda qo'yiladi. Vaholanki bitimlar zararda yopiladi. Demak, modelga keladigan bo'lsak, aynan ushbu model haqida gap ketdi. Bizda aynan manipulation, aynan delik, confirm, sweep boss haqida gaplashdik. Manipulation bu уже bilasizlar, order flow yoki manipulyatsiya holatidagi, ya'ni liquidity yechilishi bo'lishi mumkin. Xohu bo'g'ini bilan bo'lsin, xohu soyasi bilan bo'lsin. Demak, ko'pchilikning muammosi sellga yoki buyga aynan ushbu holatda bitimga kirishi. Ya'ni low time frame yoki M1 da bitimga kirishi. M3 time frame'da ham bo'lishi mumkin. Aynan ushbu holatda bitimga kirilmaydi, chunki bu yerda confirm buzilmayapti yoki sweep boss
Bilmayapti. Sweet boss bu o'zi nima edi? Sweet boss bu o'sha manipulation yaratadigan zona, to'g'ri, narx yurishi. Sweet boss boss bo'lgandan keyin bu o'zi birinchi confirm beradi. Ikkinchi confirm umumiy confirmation, ya'ni tasdiqni berishi. Sweet boss bu o'zi bilasizlar, ya'ni manipulation holatlarida bo'ladi va ushbu xay juda muhim hisoblanadi. Aynan bug'ini bilan buzishi shart. Soyası bilan emas. Soyası bu yoki bo'g'ini bilan to'g'ri manipulyatsiya qilishi bu pastga, ya'ni yoki tashqida, ya'ni yuqorida manipulation bo'lishi kerak. Demak, aynan confirm biz uchun umumiy to'g'ri high yoki low'ni beradi. Aynan ushbu confirmni ko'rishimiz mumkin, ya'ni sweep boss'dan so'ng yuqoridagi, ya'ni confirm bor. Aynan confirm buzilishi bu test holatiga narx o'tadi obvezatelni. Ya'ni test holati bo'lishi mumkinki, ya'ni fair value gap, BC, breaker block, order flow tag dalil. Buni hamma biladi. Demak, umumiy, ya'ni sweep boss'ni ham kill brim qilib olishimiz mumkin, ya'ni zona interes, ya'ni test zona saqlab olishimiz mumkin. Aynan sweep boss'ni. Aynan model shundan iborat edi. Example, ya'ni misollar. Birinchi misolga fokus qaratadigan bo'lsak, aynan confirm yo'q. Va sweep boss bor, asosiy confirm yo'q. Bu yoni logikasi qanaqa, ya'ni pozitsiya menejmenti bilan bog'liq. Undan oldin, ya'ni M5 time frame, euro dollar, poi, CV'da, ya'ni narx kelgan. Ko'rishimiz mumkin. Xo'p, yuqori tarafdan, ya'ni manipulation bor. Ko'pchilikning muammosi va stop loss yeyishi aynan ushbu holatda bo'ladi. Manipulation, ya'ni M3 rate, M3 boss yoki M1 rate, M1 boss. Aynan ushbu bossdan keyin ko'plar bitimga kiradi. Afsuski, stop loss hit. Nimaga? Chunki confirm boss bo'lmagan, sweep boss esa bor. Sweep boss bu ichki confirm, tashqi confirm bu confirm, ya'ni boss beradi. Bo'lishi mumkin, ya'ni qayta, ya'ni per sweep, ya'ni qayta liquid yechilishi, ya'ni manipulyatsiya bo'lishi ham mumkin. Ya'ni bu tasdiq bitimga kirilmasdi. Agarda bitimga kirilganda ham, ya'ni sweep bossda pozitsiya menejmenti ishga tushadi. Ya'ni bez bitkada narx yopiladi. Demak, ikkinchi, ya'ni example, misolga fokusga qaratadigan bo'lsak, M5 time frame, funt, dollar, ya'ni poi zonasi bu fair value gap, aynan yuqorida ko'rishimiz mumkin fair value gap narx kelgan. Demak, manipulation aynan umumiy hisobda, to'g'ri, sweep holati va bizda confirm boss hisoblanadi, swing boss va bizda ko'rishimiz mumkin, ya'ni birinchi test holati, ya'ni order blockdan olgan va swing boss test holati fair value gap, kichik fair value gapdan, ya'ni test qilgan, ikkinchi test confirm bossdan bitimga kirishimiz mumkin yoki test holatidan. Shunaqa qilib, ya'ni savdo bitimlarimizni amalga oshiramiz va foydani olishimiz mumkin.